Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Sizlar Arzon savdo kanalidasizlar. Sizlarni arzon narxlarda obuflarni tanishtirishda davom etamiz. Bugungi abzorimiz sal boshqacharoq bo'ladi. Har safar yangiliklarni qo'yib borardik. Bu safar mana sotuvda savdo bo'lib turgan ishlarni ko'rsatamiz. Xudo xolasa bir chekkadan boshlaymiz. Bularimiz detski yangilik bularimiz. Ko'rishlar mumkin. Bularda mana to'rt xil rasvetkasi bor. Juda ham chiroyli, ko'ringlar. Bu malyutka bu. Chaqaloqlarimizga, bolajonlarimizga 1 yoshgacha tushadi. Xudo xolasa yangi tug'ilgan chaqaloqlarimizga ham juda ham chiroyli, ixchamgina. Bularimiz razmeri 16 dan 22 gacha 6 tali bo'ladi. Narxi 28 ming so'mdan narxi. 6 tali bo'ladi. Olib foydalansangiz bo'ladi. Xo'p, keyingi tanishtiradigan mahsulotimiz bularimiz materialli zamshivi desa ham bo'laveradi, nabok desa ham bo'laveradi buni. Bular arzon man narx tegisi bular. Keyingi tanishtiradigan mahsulotimiz bular O'zbekiston mahsuloti. Bu narxi 35 ming so'mdan. Bu 5 tali bo'ladi, 36 dan 40 gacha. Keyingisi bu ham O'zbekiston mahsuloti, lekin bu kopiya qilingan. Turkiyadan kopiya qilingan, narxi 43 ming so'm. Turkiyasi 100 ming atrofida bo'ladi. Xo'sh, keyingi mahsulotimiz bu ham Turkiya kopiya bu ham. Buni Turkiya olib yurganlar, savdo qilganlar biladi bu mahsulotni. Bular ham juda qimmat bo'ladi. Turkiyasi bu O'zbekiston mahsuloti 49 ming so'mdan, hozir ikki xil mana shu rasvetkasidan bugungi savdomizda savdo qilindi, bugun sotdik. Xo'sh, mana bu bu ham O'zbekiston mahsuloti, sifatlarini ko'rishlaringiz juda ham chiroyli. Terilari ham eko koja. Bularimiz 60 ming so'mdan. Bulardan ham ketdi mana. Bularimizning narxi 37 ming so'm bu. Toshli. Bu ham juda ham yaxshi tushdi, savdomizga yaxshi sotilyapti. Xo'sh, keyingisi. Bular ham narxi arzon, lekin sifati yaxshi ancha. Oldilari mana veshipka bo'lgan yulduzcha asalarili. Bulardan 3 xil rasvetka sotdik. 3 xil rasvetka. Bularning narxi 37 ming so'mdan, 37 mingligi. Keyin mana buni ham tavsiya qilaman olish foydalanishlikni. Buni gruppaga o'tsalaring, har xil rasvetkalari bor buni. Bu narxi 35 ming so'mdan, O'zbekiston zavod, lekin xitoyliklar bilan birga chiqarilgan. Buni xitoy desa ham bo'laveradi. Juda ham tiniq. Mana xokandozni olib qo'yib, mana xokandozni olib qo'yib yuvorasizlar, bemalol yuvib yuvib kiyorasizlar. Maza qilib, xudo xohlasa narxi ham yengil, 35 ming so'mdan olib foydalansangiz bo'ladi. Xo'sh, keyin bu ham O'zbekiston mahsuloti, lekin narxi juda arzon emas, ammo lekin shu puliga arziydigan mahsulot. Mana ancha mehr berilgan, 75 ming so'mdan bu, 75 ming so'm. Ko'rishlaringiz mumkin. Bu Lora pianoni yangiligi bu. Mana oldida bunaqa babichkali qilib qilindi. Oldingilari boshqacha. Mana anaqa bo'lardi o'zi. Oldingisi mana shunaqa osilchag'i bo'ladi. Hozir mana shu yangilik bo'lib shular chiqib keldi. Gruppada eskisi ham bor, eski vipskasi ham, uni yangisi ham bor. Telegramdan o'tib yo lichkamga yozsalaring, kanalingizga tashlab bering deb, kanalga tashlab beramiz. Buni ham Turkiya sotganlar biladi bu mahsulotni. Turkiyasi 200 ming atrofida bo'ladi, adashmasam. Bu O'zbekiston varianti bu. Narxi 70 ming so'mdan. 70 ming so'm 6 tali. Bu yana ham narxi tushib qoldi. Bu 80 ming, 85 mingdan boshlangan birinchi sotuvlar. Hozir sekin tushib arzonlab qoldi. Bu Xitoy mahsuloti bu. Narxi 48 ming so'mdan. Buni ham ikki xilidan, ikki xil qorasidan savdo qildik bugun. Ikki xilidan sotilindi. 48 ming so'm. Bundan ham olib foydalansangiz bo'ladi. Buni har xil rasvetkalari bor. Bu yerda ko'rib turgan hamma mahsulotlarni boshqa rasvetkasi bor. Telegramdan o'tib yozsalaring bo'ldi. Gruppamiz bor. Agar gruppamiz o'tadi, agar topolmasangiz gruppamizni yozaverasizlar. Nomerlarni qoldiringlar, telefon qilinglar yoki shunday o'sha nomerimni saqlanib qilib turib, Telegramdan yozib, gruppangizga tashlang deb qoldirsangiz bo'ldi. Bu ham O'zbekiston zavodi. Narxi juda ham arzon, sotishga qulay. 25 ming so'mdan bir pachkasi 150 ming so'm bo'ladi. Bundan ikki xil ketdi. Bundan har bozor sotyapmiz. Har bozor sotuv bo'lyapti bundan. Gruppamiz yo'q bo'lsa ham o'tsalar ko'rasizlar, bitta o'zimizni ham ko'rsatib, o'zimiz o'sha nimalarimizni video obzor qilib, qilgan ishlarimizni chiqarib turgan yuklarimiz hammasi bilan tanishtirib o'tamiz. Hozircha mana shular.
Keyin bizda mana o'zimizni sexda ishlari ham bor, mana ko'rishlar mumkin. O'zimiz sexdan chiqib turgan bularni rasmga olib chiroyli qilib qo'yganmiz. Buni originaliga, Xitoy originaliga birga bir qilib yaqin qilib ishlandi, xudo xolasa. Yozolasizlar, aloqaga chiqarasizlar. Buni ham zangori bo'ladi, ko'ki chiqqan, har xil rasm etkalari bor. Yangiliklarimiz serob, yozolasizlar, aloqaga chiqinglar. Aloqadamiz.